Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, sizlar bilan O'zbekiston tarixi telekanali orqali yana diydorlashib turganimizdan mamnunmiz. Xabaringiz bor, biz dasturlarimiz davomida turli mavzularda suhbat uyushtiryapmiz va mavzuga oid turli yangi ma'lumotlar berishga harakat qilyapmiz. Bugun ham ana shu an'anaga sodiq qolgan holda dasturimizda muzeylar tarixi, umuman jahon muzeylari haqida ham suhbatlashmoqchimiz va suhbatlashish uchun dasturimizga tarix fanlari bo'yicha falsafa doktori Ziyoviddin Jo'rayev hamda tarix fanlari doktori Fayzullo Ernazarovni taklif etganmiz. Assalomu alaykum, studiyamizda xush ko'rdik. Muzeylar tarix ko'zgusi, qadriyatlar davomchisi deb keling, dastlab mana shu muzeylarni O'zbekistonda paydo bo'lish tarixiga bir dastlab nazar tashlasak. Marhamat. O'tgan asr manbalariga ko'ra, muzeylar kelib chiqishiga qaraydigan bo'lsak, dastlab Afina, Makedoniyada Museion degan maxsus bino bo'lgan. U yerda biz bilan sizga ma'lum Aflotun, Arastu, Demokrit va Siseronlar faoliyat yuritgan ekan. Ular har xil ilm sohalari bo'yicha shug'ullanadigan. U yerda har qanday ilmiy, tarixiy, tabiiy, tarixiy ashyolar qilingan va ishi boshlangan ekan. Va shu so'zdan Museion degan so'zdan olingan bo'lib, hozirgi muzey degan so'zimiz tarixiy shaxslarni, tarixiy osor atiqalarni, biz uchun qadriyatga aylangan tarixiy ashyolarni ko'rgazma qilish, namoyish qilish va saqlash va kelajak avlodlarga yetkazish, ibrat namunalarini ko'rsatishga bag'ishlangan soha hisoblanadi. O'rta asrlarda O'zbekistonda, Markaziy Osiyoga keladigan bo'lsak, qadimda jahonda bo'lgani kabi O'zbekistonda ham muzey sifatida shakllanish keng ommalashmagan, maxsus shohlar saroylarda, amirlar, podshohlar, xonlar saroylarida maxsus binolar qilingan va ularda ko'rgazmalar uyushtirilgan va buyuk shaxslarni, sultonlarni o'ziga xos kiyinishlari, yurish-turishlari ishlatgan va ijod qilgan ashyolari, ilmiy meroslari namoyish qilingan. Keyinchalik 1850-yildan buyon to O'zbekistongacha jahon miqyosida muzey sifatida tarixiy ashyolarni namoyish qilish ommalasha bordi. Yevropadan to O'zbekistonda tarixiy ashyolar omma uchun bemalol tomosha qilish imkoniyati bo'lib berdi. Ikkinchi jahon urushidan keyin ayniqsa uy muzeylari rivojlantirila boshladi. Mustaqillik yillarida esa O'zbekiston o'zining tarixini namoyish qilish uchun maxsus sohaviy muzeylar tashkil eta boshladi. Shunday muzeylar tarkibiga 4-tasini aytsak, O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi tarkibiga kirgan 4-ta muzey bor. Bu Alisher Navoiy nomidagi adabiyot muzeyi, Temuriylar davlat tarixi muzeyi va O'zbekiston tarixi davlat muzeyi va aloqa tarixi muzeylarini kiritish mumkin. Keyinchalik bunday sohaviy muzeylardan harbiy jasorat muzeyi va olimpiya shon-shuhrat muzeylarini kiritish mumkin. Insoniyat borki, inson qadri bor. Demak, muzeylar asosiy qadriyatlarni tashuvchi sifatida e'tibor beradigan bo'lsak, demak, u qadimgi dunyoda o'zini qaysidir sohasi bo'yicha paydo bo'ldi. Misol uchun mana Behistun yozuvi bor-a? Behistun yozuvi o'sha Iron shohlari kirib kelgan doro bevosita bu ham bir ochiq osmon ostidagi muzey yoki avloddan avlodga qoladigan bir qadriyat sifatida qarashimiz mumkindir. Balki o'sha Ironda dengiz sathidan 500 metr tepalikda yozilgan va Doro birning butun o'sha 23 mamlakatni bosib olgan hududlari haqida ma'lumot beradi. Va o'sha joyda O'rta Osiyo haqida ham ma'lumot bor. Baxtiriyaliklar, saklar haqida, ularning kiyinishi, turishi, yurishi haqida chizma tog' chizmalariga berilgan, to'g'rimi? Agar buni biz aynan o'sha qadimdan shakllangan bir muzey ashyolari sifatida qabul qilsak bo'ladimi yo'qmi? Bo'ladi, bo'ladi. Mana qarang, misol uchun demak, qadimdan to hozirgacha bizni tariximizda dastlabki muzeylarning vujudga kelishi mana shularga borib taqaladi, to'g'rimi? Undan tashqari, mana misol uchun arxeologik qazilmalar bor. Aynan arxeologik qazilmalar domla aytayaptilar, hozir o'sha boylar qo'lida ko'proq narsa saqlandi deb. Aynan arxeologik topilmalar ham misol uchun o'sha ayol kishining qabri topilishi va uning yonida butun bezaklari, uning yonidagi butun anjomlari topilishi ham o'sha davrda saqlangan, o'zi uchun saqlangan bir ashyolar bo'ladi. Buni biz o'sha davrning qadriyatlari hisoblanadi. Va buni biz olib bugun muzeylarimizga qo'yyapmiz. Misol uchun o'sha Neandertal odamni ham olamiz, boshqa odamlarni ham olamiz. Demak, u davr uchun aynan o'sha davrning yuzi, ko'zi bo'lgan. Men o'ylashimcha, o'sha qadimgi insoniyat paydo bo'ldiki, bu muzeyshunoslik, muzey bo'lgan
intilishlar albatta bor edi. Va avlod bu biz bekorga muzeylar qadriyatlar davomchisi deb nomlamadik mavzuni ham. E'tibor bergan bo'lsangiz, davomchisi bu bir ko'prik vazifasini bajaruvchi aynan muzey hisoblanadi. Vosita hisoblanadi. Vosita hisoblanadi. Ko'prik vazifasini bajaruvchi. Bu ko'prikdan esa qaysidir ashyolar orqali o'tiladi. O'zida o'zi havodan hech narsa o'tilmaydi. Qaysidir insoniyat o'zini tarixida qoldirgan ashyolar orqali bu ko'prik sekin mustahkamlanib, poydevor qo'yib keladi. Mana hozir qadriyatlar davomchisi hisoblanadi deb aytayapsiz. Umuman muzeylarda qadriyatlarga aylangan muzey ashyolarini uzviy bog'liqligi haqida nima deya olasiz? O'zi agar bir butunlikda oladigan bo'lsak, bu muzeyning o'zi bir qadriyat. Butun boshli qadriyat. Butun bir boshli qadriyat hisoblanadi muzeyning o'zi. Agar o'sha ashyolar qadriyat sifatida qadrlanmasa ekan, demak u muzeyning ahamiyati ham pastga tushib ketaveradi. Ahamiyati tushib ketaveradi. Misol uchun mana qarang. Juda katta-katta dunyodagi muzeylarda uni saqlash uchun juda ham katta mablag'lar ajratiladi. Bir mantiqan o'ylab ko'ring. Nima uchun kerak bu narsa? Kimga kerak bu narsa? Uni o'zini obro'yi uchun kerakmi, davlatning yoki nufuzini oshirib yoki tarixini bilish uchun kerakmi? Tarix uchun bilish kerakmi? Turli savollar tug'iladi. Juda ham katta-katta mablag' uni hech qanaqa yerda ishlab chiqarish yo'q, boshqa narsa yo'q. Ko'rasiz, millatning tafakkurini, millatning mafkurasini, ertangi kunga ishonchini o'stirish uchun ham bu narsa juda ham muhim hisoblanadi. Muzeylar. Va bizni xalqimizda bir dono gap bor-da. 100 marta deydi, eshitganingdan ko'ra 1 marta ko'rganing maqul deydi-da. Va aynan mana shu jihatdan bizda muzeylarimiz har doim yordamchi sifatida. Mana oldin hozir ham shunday emas-ku. Eng katta muzeylar bironta bir hududga bordingmi yoki Fransiyaga bordingmi desa Louvre'ga kirdingmi deyiladi. Louvre muzeyiga kirdingmi, o'shani tomosha qildingmi, uni aylandingmi, ko'rdingmi? Bilasiz, uni qanchalik ham iqtisodiy tomondan davlat uchun, ham ma'naviy tomondan, ham o'zini imiji, ya'ni o'sha davlat nufuzini ko'tarish uchun nihoyatda katta ahamiyatga ega bo'lgan soha bu muzey. Albatta. Shuning uchun bu qaysiki bir davlat o'zini kelajagini, keyingi avlod tarbiyasini o'ylayotgan bo'lsa, albatta mana shu muzeylarni kuzgu sifatida foydalanish kerak. Albatta, uni tarixini chuqurroq o'rganish kerak, to'g'rimi? Juda ham chuqur o'rganish kerak. O'sha yana hattoki qarang, qadimda biz o'sha toshlarga chizilgan har xil ov janglari, bu ham bizda muzey sifatida qolgan. Bu ashyo sifatida qolyapti. Lekin o'sha vaqtda o'zida bular ikki xil vazifani bajaryapti, qarang. Ham yosh avlodga tanishtiruv, mana ommaviy axborot vositasiga o'xshayapti. Tanishtiryapti. Mana bu ho'kiz, mana bu yovvoyi hayvon, buni oldiga bor, mana bu ov jarayoni. Inson tafakkurini shakllanishiga yordam beryapti. Va bu yillar o'tgan sari bu narsa tarixga aylanyapti va qadriyatga aylanib, bugungi kunda biz o'sha avlodlar nima bilan shug'ullanganligi haqida bizda tasavvur hosil bo'lyapti. Bu ham bitta avlodning ikkinchi bir avlodni shakllanishiga juda katta ta'sir qiladigan omillardan biri deb o'ylayman. To'g'ri. Ziyoviddin aka, bu borada sizda qanday qo'shimcha ma'lumotlar bor? Men tarixiy manbalar bilan shug'ullanganimda biz yoshligida eshitardik, o'zimiz ham bolalarimizga aytamiz, bor ekanda yo'q ekan, och ekanda to'q ekan deb o'qirdik. Arabiy manbalarda o'qib qolsam, bu och ekanda to'q ekan, bir chol kampir bor ekan deganda, bu chol kampir kimligini yozib qo'ygan ekan. Odamzod bor ekan, chol kampir bor ekan. Bu chol kampir kim? Chol bu odam otali ekan. Kampir ekan bu momoxo'y ekan. Shuni bizga chol kampir deb yumaloq yastiq qilib tushuntirib ketgan ekanda, odam ota mana momoxo'dan boshlanishimizni yopib ketgan shik davrlarda bekitib ketilgan ekan, tarixiy manbalarda qolgan ekan. Endi odam otadan qolgan narsalar qaysilar? Birinchi qolgan narsa bu yozuv. Yozuvlar uchun ham alohida muzeylar bor. Dunyo xalqlari 5000 tilda gaplashadigan bo'lsa, har bir davlatda o'zini yozuvi bor. 1.5 ming yaqin yozuv turish kerak. Haqida muzeylar, maxsus muzeylar shakllangan, jahon muzeylari bor. O'zbekistonda ham hozirgi alifbeni yozishgacha bo'lgan jarayonlar Oromiy, Suudiy, Arabiy, Forsiy shakllarda, kiril harflarda, lotin harflarda kelyapti. Bularni asli asosini birinchi yozuv shakllangan Ibroniy yozuvi bo'lgan ekan. Ibroniy yozuvi keyinchalik piktografiya, iyeroglif shakllarda shakl sifatida va ovozli, ovozsiz shakllarda kelib, yaqin 2000 yil ichida ovozli harflarga aylangan ekan. Shu harflar bizni ovozimizni o'zida ifodalaydi ekan.
ilgari harflar ovozi ifodalamagan. Rasm, shakl, odamning ko'zi, burguti, oyog'i, tirnog'i, boshi, hayvon jismlarining shakllari qo'yish orqali piktografik harflar bilan biz vaziyatni tushuntira olganmiz va tushunganmiz. Keyinchalik ovozli harflar paydo bo'lgandan keyin alif be harakatlari orqali harflar orqali to'rt xil ko'rinishi, bosh, o'rta, oxiri alohida ko'rinishlari orqali harflar cümleler yazıla başlangan ekan. Cümleler keyin hozirgi latin kiril harflariga o'tib, to'rt xil ko'rinishni yo'qolib, yakka holatga o'tilgan paytlar ham bo'lgan ekan. Demak, biz yozuvlar orqali tariximizni anglaymiz. Tarixiy manbalarimiz bitiladi. Tarixda bizning hayot faoliyatimiz qanday kechgan, ajdodlarimiz qanday turmush kechirgan, ma'naviy yuksalish qanday bo'lgan, qanday faoliyat yuritganligi haqida bizgacha ma'lumotlar yetkazib beradi. Tarixda adabiyotlar yozilganda, manbalar yozilganda katta-katta kitoblar yozilgan bo'lsa, hozirgi kunda milliard milliard tomli kitoblar tirnoq deb bir maxsus mo'jazgina chiplarga yozilib, yosh bola ham ko'tarib ketadigan, ishlata biladigan komponentlar ishlab chiqilgan, texnika rivojlangan. O'rta asrlarda bir alloma bo'lgan ekan, Mavardiy degan Beruniylar va Ibn Sinolarga rahnamol qilgan odam ekan, Mavardiy. O kişi ilim rivojlanganda shunday odamlarni himoyaga olgan ekan, dor tagiga olib borgan paytlarda ularni qutqazib qolgan ekan. O'sha paytda dindorlari tibbiyot fanini, tarix fanlarini, ximiya fanlarini rivojlanishga to'sqinlik qilishgan paytlarda bu odam aytgan ekanki, sen dindor Qur'on, hadis, shariat ahkomlari orqali Xudoni taniysan. Bular Allohga yetkazadi seni. Bu ilm ham boshqa yo'ldan Allohni tanitadi. Bular yashash kerak, bu ilm rivojlanish kerak deb homiylik qilgan ekan. O'sha qarangki, o'sha ilmlar hozirgi odamzodni o'sha 1000 yil oldin aytgan olim gapiga tasdiq sifatida Allohni tanitayapti. Hammasi o'sha aytgandek bitta ilmni o'rgatadi. Qaysi diniy yo'l bilan bo'lsa ham, dunyoviy yo'l bilan bo'lsa ham, ximiyaviy yo'l bilan, aniq fanlar yo'li bilan, tabiiy fanlar yo'li bilan ham bitta ilmni o'rgatadi. Shunday ma'lumotlardan ko'pi uchraydi. Masalan, hozir biz O'zbekistonga keltirdik. Turkiyadan Turkiya prezidenti so'z boshi yozgan kitob ekan. 11-asrda shakllantirilgan Abul Hasan Mavardiyning Durar usuluk fi siyosatil mulk. Bu siyosatnoma degan kitob. Kutubxonasida, muzeyida saqlanar ekan bu kitob. Shu paytgacha bu kitob ilm ahliga noma'lum. Yetib bormagan. Ayasofiya muzeyida kutubxonasida saqlangan ekan. Bu kitobni olib turklar arabchasini faksimile shaklida qo'yishgan va o'zlari keyin arabcha shriflarda keltirishgan va turkchaga tarjimasini ham berishgan. Tarixiy muzeylardan saqlanib bizga yetib kelgan osor atiqa 1000 yil davomida ko'rinmay kelgan narsa bugungi kunda yaqinda ommalashdi, zamonaviy nashrlarda bizgacha yetib keldi. Bu bizga nima beradi? Muzeylarda saqlanib 1000 yil hech kimga foydasi tegmadi. Endi ommalashdi, bu nima beradi? Siyosatda podsholarning tutgan o'rni qanday bo'lish kerak? Xalqiga nisbatan, qo'shni davlatlarga nisbatan qanday yo'l tutish kerak? Qo'shni davlatlar bilan munosabatni yaxshi yo'lga qo'yish kerak. Yo'llarni, savdo yo'llarini, masalan, buyuk ipak yo'llarini Amir Temur qanday himoya qildi? O'shanday himoya qilish kerak. Xalqqa munosabat qanday yaxshi bo'lsa, xalqning munosabati shohga shunday yaxshi bo'ladi. Demak, tinch yo'l bilan siyosat yuritiladi, tinch yo'l bilan qo'shnichilik ishlari olib boriladi degan ma'lumotlar yetib kelyapti. Demak, muzeyshunoslikda kutubxonashunoslik, manbashunoslikda ham o'rni bor. Albatta. Bizdan Alisher Navoiy kutubxonasining maxsus muzeyi bor. Kutubxona muzeyi kitoblarga bag'ishlangan. Unda Navoiy asarlari, Mavardiyni Ahkomi Sultoniy asari, masalan, Mavardiy Ahkomi Sultoniy asari Navoiy kutubxonasida saqlanib keladi. 1000 yillardan beri. Tarixni o'rganib tadqiqot o'tkazganimizda bundan saljuqiylar, Xorazm shohlar, Temuriylar, G'aznaviylar, Boburiylar, uchta xonlik, xonlar foydalanganligi, nafaqat foydalanganligi, kutubxonalarda nusxalar orttirilganligi, sultonlarni, xonlarni, qozilarni qo'lida dasturul amal bo'lganligini aniqladik va bu kitob dunyoning 9 tiliga tarjima qilinganligini ko'rdik. Misrda, Kuveytda, Bayrutda, Saudiyada, Germaniyada, Fransiyada, Amerikada, Angliyada
Uyghuriston'da, Hindiston'da, İran'da saklanıp qolgan qo'lyozmalari muzey kutubxonalarida saklanıp bizgacha yetib kelgan. Endi bularning asl nusxasi aynan qaysi muzeylarda saklanadi? Buni asl nusxasi birinchi biz tadqiqotimizga ko'ra aytishimiz mumkin, Sharqshunoslik universiteti bor, qo'lyozmalar universiteti berilgan nomida. Shunda bir nusxasi saklanadi. Qo'lyozma 72/28/1 raqam ostida Navoiy kutubxonasida ikkinchi qo'lyozma saklanadi. Ve 60 rakam ostida saklanadi. Bular tadqiqotda o'rganilgan 9 ta qo'lyozmadan qadimiyroq, o'z davriga yaqinroq, imkon qadar muallif yozgan degan tushunchaga keldik. Buni 2015 yil UNESCO bilan bo'lgan kelishuvlar asosida jahon xotirasi dasturiga kiritish monografiyalar tayyorlandi va konferensiyalar chaqirilib olimlar qatnashdi, ishtirok etdi, jahon jamoatchilik afkor ommasi ishtirok etdi va buni qadimgi asar, qadimgi qo'lyozma ekanligi hech kimda shubha qolmadi. Hozir jahon xotirasi dasturiga kiritilishga ham erishildi. Qo'lyozma kitoblarimizni muzeylari ham o'ziga xos jihatlari ko'p. Har xil sohada bunday kitoblar topish mumkin. Alisher Navoiy adabiyot muzeyi ham shakllangan. Bevosita bir shaxsni faoliyatiga bag'ishlangan muzey, bunda ham Alisher Navoiy yozgan asarlar, qo'lyozmalar saqlanib keladi. Bir ilova qilmoqchi edim bularning fikrlariga. Shaxslar davrni yaratib beradi-da. Shaxslarsiz biror bir davrni tasavvur qila olmaymiz. Tasavvur qilish qiyin, to'g'ri. Qiyin, juda ham qiyin-da. Shunday ekan, mana Jordanaka aytgan juda ham ko'p gaplar aynan shaxslar bilan bog'liq. Shaxslar bilan, shaxslar tarixni yaratadi. Kerak bo'lsa mana shu davrni ham, dunyoni ham, qaysi bir davlatni ham buzuvchisi ham, tuzuvchisi ham qaysidir shaxslar bo'ladi. Albatta. Demak, biz shaxs tarbiyasiga katta e'tibor berar ekanmiz. Har bitta sohib, demak, juda katta shaxs tarbiyasi yuqorida aytyapmiz. Bu mavzumiz bevosita muzey bo'lganligi uchun shaxs tarbiyasida juda katta rol o'ynaydigan muzey masalasi. Demak, mana shu muzey. Demak, shaxs tarbiyasida muzeylar ham juda katta faol. Juda katta rol o'ynaydi. Chunki mana siz yoshligingizni eslab ko'ring. Yoshligingiz asosiy bizda ekskursiya qiladigan joyimiz muzeylar bo'lgan. Hozir ham. Ha, hozir ham misol uchun asosiy ekskursiya qiladigan joyimiz yoki chet el mehmonlari kelsin. Birinchi kuni mana qanaqadir bir uchrashuv bo'lsa, albatta ikkinchi kuni muzeylar o'zi xohlamagan taqdirda ham yoki kimdir e'tibor bermasa ham albatta o'sha muzeyga boradi. Mana o'zimiz ham. Men yaqinda o'zimiz respublikada Qoraqalpog'iston Respublikasiga bordim. Xizmat safari bilan va shu yerda Sovetskiy degan muzey bor ekan. 80 Sovetskiy muzeyi 86 mingta umri davomida shu butun ma'lumot yiqqan shu odam. Albatta biz borgan joyimizda o'sha xalqning tanishtirish uchun o'sha muzeylarga tashrif buyuramiz. Demak, shaxslar davrni, shaxslar zamonni yaratib beryaptimi? Biz shaxs tarbiyasi uchun albatta mas'ul bo'lgan muzeylarimizni to'g'ri yondashishimiz kerak. Har bitta jihatda to'g'ri yo'naltira olishimiz shart deb o'ylayman. Ko'proq boy odamlar qo'lida saqlangan bular. Omma, omma oshkor ommasiga, ommaga kolleksionerlar qilinmagan bu narsani. Boylar targ'ib qilinmagan. Boylar xuddi mulkday saqlangan, lekin aslida u mulk kimniki bo'lgan? Xalqniki bo'lgan. Xalqniki. Xalq butun foydalanish kerak bo'lgan. Bu narsani ular ko'proq o'zida. Asosan 19-asr, 20-asr boshidan bular keyin ommalasha boshladi. Va bu narsani juda katta bir tarbiyaviy ahamiyatlari ham kelib chiqa boshladi. Mana yozuvlar haqida gapiryapti. Endi faqat bu yerda yozuvlar emas, bu yerda jamiki ashyolar. Jamiki ashyolar ham qadriyat, ham bizni avloddan avlodga bir o'tib keladigan davomchi sifatida qarashimiz mumkin. Shu o'rinda yana bir savol tug'iladi. Jahon muzeylarida, mana shaxslarida deysiz, bizning hududimizga oid hamda buyuk allomalarimizning milliy merosiga oid ularga tegishli bo'lgan bir qanday ashyolar saqlanadi? Qayerlarda saqlanadi? Qaysi jahon muzeylarining qaysi birlarida saqlanadi? Yaqinda bir shogirdimiz Zafruz Qurbonova Amir Temurga bag'ishlangan tarixiy ashyolarning jahon muzeylarida saqlanganligi haqida ma'lumotlar yig'di, ilmiy tadqiqot olib bordi, doktorlik darajasi ham oldi. Shu kishining bergan ma'lumotlarini o'qib yurardik-ku, lekin Ermitajda saqlanadigan rasmini ko'rmagandik. Amir Temur jahongir sifatida, Amir Temur sifatida, sarkarda sifatida jahonga ma'lum, mashhur. Amir Temur tuzuklarini o'qiganimizda saltanatimni qurdim, barpo qildim. Saltanatim tuzugini ulardan, saltanatim tuzugini islom manbalariga asoslanib, saltanat qurish ahkomlariga tayanib qurdim degan. Saltanatim degan so'zni minglab marta ishlatgan.
Şunu özünü sultan degen bir söz bitilgen eken, taş bitikte. 1391 yılda Altın Orda Xanı Toxtamış Xanını quvib Qarağanda, hazırki Qozog'iston Qarağanda viloyati Qarpaqsoy qishlog'ida Temurtovda qoya toshga Uyg'ur tilida yozib qoldirgan joyi bor ekan. Men kim Sultan Amir Temur Qoragon 200 bin otliq askar bilan bu yerlardan o'tdim deb yozilgan so'z bor ekan. Shu hozirda Rossiyaning Ermitaj muzeyida saqlanar ekan. Dünyada diyor bana bir madde özünü sultan degen söz şöyle bitilgen eken. Bu özünü sultan deb atagan yagona söz, hujjat, bitik. Bir dona. Qadir, bir dona. Mana şu hujjat, mana şu hujjat bo'la oladi, tarixiy muzey Ermitajda saqlanadi. Özünü sultan deb atagan şu söz eken. Bunu qadriga yetgan olimlar bunu ko'chirib, avaylab Ermitajda saqlashyapti. Yo'qolib ketishini oldini olgan desagan bo'ladi. Buning uchun tasannalar aytish kerak. Demek Amir Temur özünü sultan degan atagan tosh bitik, qadriyat sifatida Ermitajda bezab turibdi hozir kunda. Amir Temur özünü sultonligiga ko'p marta ishoralar bergan, lekin ko'pchilik buni e'tirof etmaydi. U sarkarda Amir deb qo'yishadi. Lekin u sultonligi aniq o'z tili bilan aytilgan asarlarda ashyoviy dalil hujjat ham bor. Ziyoddin aka bitta fikr kelib qoldi-da shu joyda menga. Marhamat. Misol uchun mana biz 3000 yillik davlatchilik tarixi deb ataymiz-da o'zi. Davlatchilik tarixi biz oddiy tarixga ega odam hudud emasmi? Davlatchilik tariximiz tomirlari suvga borib taqaladigan, uzoq asrga borib taqaladigan. To'g'ri. Ko'pchilik tarixchilar, balki mening fikrim kimdan qaysidir tarixchi balki qo'shilmas mening fikrimga. Biz Amir Temur davlatini ko'proq monarxiya davlat deb atashadi-da, monarxiya. Lekin bu fikrni men hozir bularning gapidan keyin bir fikr kelib qoldi, sal inkorroq qilaman. Nimaga? Chunki balki o'zi iymandi deyapsiz, sulton deyishga, balki o'zi kamtarlik qildi deb deyapmiz balki. Amir Temur hatto zafarnomani ikki kishi yozib olib borganda, bittasini qo'liga qaytarib bergan holati bo'lgan. Bu men haqimda emas, endi bizni xos bo'lgan odatlar bor-ku, uni ko'klarga ko'tarishni, Allohning yo'lida ulug'lash bor. Bu kim haqida? Men tushunmayapman. Kamtarligidan. Endi qarang, men nima uchun monarxiya davlat emas deb hisoblayapman? Birinchidan, Amir Temur o'zini hattoki sulton deyishga iymandi, o'zini juda yuqori qo'yishga iymandi va uning davlatida har qanday narsa mahfarat, mashvarat bilan hal qilindi. Hatto o'zi tuzuklarda aytdi, men bir masalani 9 holatda kengashdim. 9 holatda kengashdim va bir holatdagina qilish ko'tarishga majbur bo'ldim. Bundan nima qissadan, nima hissa yoki bundan nima xulosa kelib chiqadi? Qarang, ular kengash hozir davlatdagi demokratik davlatlarda kengash bilan hal bo'ladi. Kengash orqali hal qilinadi. Kengash parlament orqali hal bo'ladi. Demak, Amir Temurning davlatini biz haqiqiy o'sha davrdagi demokratik uchqunlari bor, demokratik davlat deb tasavvur qilishimiz mumkin. Shuning uchun ham uning saltanati, bugungi kunda tuzgan davlati, yaratgan Temur tuzuklari bugungi kungacha ahamiyatini yo'qotgani yo'q. Gapingizga isbot tariqasida mana bu dalillarni keltirishimiz mumkin. To'g'rimi? Yuqorida aytgan ma'lumotlaringizni keltirishimiz mumkin. Juda ham to'g'ri, Dilfuzaxon. Qarang, yana bitta narsa, mana biz ne jahongir ko'rgan bu dunyoda, barchasiga guvoh yerosi deymiz aslida. Ne tarixlarni ko'rmadi biz? Mana shu hududimiz 3000 yillik davlatchilik tarixida adashmasam bir 2,5 ming mustamlakachi davrida faoliyat olgan. Juda ham og'ir, chunki bizda manfaat juda ham kuchli. Hudud juda ham unumdor, hosildor. Shuning uchun qiziqish juda ham ko'p edi. Men aytmoqchi bo'lgan narsa, dunyo muzeylarida nimalar saqlanadi? Misol uchun qarang, oddiy mana yaqin, uzoqqa bormaylik, yaqin 100 yillik tarixni olaylik. Chor Rossiyasi bosqinini olaylik. Shunaqangi ko'p narsalar to'g'ridan-to'g'ri aynan o'sha Ermitajga olib ketilgan. To'g'ridan to'g'ri. U yerda 1929 adashmasam 29-yilda Turkiston katta bo'limi tashkil qilingan. Bu xalqni butunlay sug'urib olish bo'lgan. Butun kitoblar, bu yerdagi hatto ashyolar, ma'naviyatini, qadriyatini sug'urib olgan. Hatto Amir Temurning taxti ham, taxt ravoni ham o'sha oltindan qilingan taxt ravonigacha, o'sha tillakori degan anuni o'qlagacha olib butun Ermitajga tashkil etilgan. Hech narsa ma'naviyat bu yerda qolmagan, mana ko'ryapsizmi? Yana bitta bizning muzeylarimizni yana juda katta isbot, aynan mana shuni yo'qotishgina orqali ular xalqni o'zini orqasidan ergashtirishga harakat qilyapti. Ruslashtiryapti, rus ma'naviyatini kirgizyapti. Agar ular turganda, biz xalqimiz undan ruhlanardi. Chiqarib tashlamaganda. Yoki ikkinchi bitta qadam qo'ydi, keyin yozuvni almashtirdi. 29-yilda lotin yozuviga o'tildi.
39 yılda Kiril alifbosiga o'tildi ve oldingi bo'lgan manbalarda, oldingi bo'lgan bütün yaratilgan tarixni o'qimaydigan qilib qo'ydi bular. Uzilish bo'ldi. Davriy uzilish bo'ldi. Chala savodlikka olib keladi bu narsa. Mazmunni o'zgartirish. Shuning uchun bütün Yevropada bilsanglar, necha yil, 200 yillardan beri bitta yozuvni bitta xarit o'zgartirishga qancha erisha olmaydilar. Chunki mening bolalarim ertaga savodsiz bo'lib qoladi. Ular boshqa büyük yaratilgan allomalarimiz asarini qara qilib o'qiydi keyin. Degan asl asarini o'qish boshqachada bor. Aynan mana shu juda katta o'sha oldingi Leningrad, hozirgi Sankt-Peterburg shahrida joylashgan Ermitaj muzeyida bütün bir boshli Turkiston bo'limi bor. Va mana shu bo'limda saqlanayotgan juda ko'p ma'lumotlar haligacha to'liq o'rganilmagan. To'liq o'rganilmagan. Va holanki ular bizning hududimizga oid. Bizning qadriyatlarimiz, bizning tariximiz shular. Bizning merosimiz ular. Bizning ota-bobolarimiz merosi bu. Aynan olib ketilib o'sha joyda faqatgina saqlanib turibdilar. Lekin ularni endi mulk babir o'sha Rossiya davlatiniki hisoblansa ham, lekin ularni baribir bitta qilgan ishini qarang, ular o'zini avlodiga qoldiryapti. Biz mana shu hududlarni qachonlardir mana shu egallab olganmiz va mana shu hududlardan mana shu o'ljalar sifatida mana shu narsalar olib kelingan deb ular bu bilan g'ururlanishni boshlaydi qachonlardir. E'tiboringizga havola qiladigan jahon muzeyshunosligidan bir namuna yurtdoshlarimiz, ajdodlarimiz bo'lgan Boburiylar saltanati Hindistonda qurildi va o'sha yerda gurkirab 350 yil yashadi. O'zingizga ma'lum Amir Temur navirlaridan Bobur shoh Samarqandni tark etgandan keyin Hindistonga bordi va Hindistonda davlat qurdi. O'zining saltanatini qurganda Hindistonni obodonlashtirishga e'tibor berdi. Islom dinini yoyilishiga imkon berdi. Mahalliy dinlarga ham imkon berdi. Ularning dinini siqib qo'ymadi. Ular bilan hamkorlikda ham nafasda ishlar, olimlar bilan ishladi. Uni avlodlaridan Bahodir shoh, Shahobiddin Akbar shoh Sohibqiron soniy deb o'zini ataydi. Shu kishi Toj Mahal qurdirdi. Bu Toj Mahal hozirgi jahon muzeyshunosligida 9ta likka kiradi. Masalan, jahon muzeylarining 6 taligi bor, yana 9 taligi bor. 9 taligiga kiradi. Bu Toj Mahal marmardan qurilgan. Marmardan qurilgan 2ta bino bor ekan. Bittasi Samarqandda Bibi xonim madrasasi. Marmardan qurilishi arxitektura jihatidan xato qurilgan deyishadi. Sababi Samarqand quruq iqlim, marmar issiqda qurib nurab ketish tezlashadigan narsa bo'lgan uchun Bibi xonim nurab qulab ketishga sabab bo'lgan ekan. Toj Mahal esa daryo bo'yida qurilganligi, suv aylanib o'tib, undan nam havolar tarqatishi va marmarni tirikligini, namligini, barqarorligini ta'minlash uchun ustalar o'ylab marmardan ishlatilgan ekan. Uni ustasi ham o'ta aqlli inson bo'lgan shekilli. Marmarni ustida hovuzcha bor ekan. Toj Mahalni ustida hovuzcha bor ekan, qubbaning ustida. Yog'in sochinlar, ertalab shudringlar tushib, u hovuzni to'ldirar ekan. Hovuzda to'lgan suvlar marmar bilan qurilgan binoni ichida odam qon tomirlariga o'xshagan kanalchalar bo'lgan. O'sha kanalchalarni suv bilan ta'minlab, marmarni davomiyligini, tirikligini saqlab qolar ekan. Shuning uchun ham bu Toj Mahal 9ta mo'jizani bir sifatda hozirgacha saqlanib kelyapti ekan. Yana bir Toj Mahal haqida tushuncha bersak, Toj Mahal kim uchun qurilgan degan savolga ko'pincha tarixchilar butun odamzod aytadiki, Mumtoz Mahal begimga qurilgan, 17ta o'g'il tug'ib bergan, shuning sharafatiga qurilgan deydi. Biz tadqiqotlarimizda ma'lum bo'lishicha, Zarkintak avliyotadagi kitobni yozish jarayonida avliyolar haqida manbalar izladik. Abul Muzaffar Shahobiddin Muhammad Sohibqiron soniy Shohjahon Boburiy g'oziyining o'z qo'li bilan yozilgan Siyarul Axtob degan kitobi bor ekan. Hindistonda nashr qilingan fors tilida. U kishi yozyapti shu Toj Mahal qurilishi haqida. Toj Mahal Mumtoz Mahal begimga atalmagan ekan. Bu Siyarul Axtob kitobida keltirilishi aytayaptiki, Ka'batulloh Allohning ramziy uyi bo'lsa, Masjidi Nabaviy Madinada payg'ambarimizning ramziy uyi bo'lsa, undan keyin turadigan uchinchi shaxslar, atoqli shaxslar, namoyandalar, qutbi rabboniy, qutbul axtoblar, avliyollohlar uchun ramziy uy yo'q ekan dunyoda. Men shuni quraman degan ekan.
O işte Taj Mahal'de şu özü etiqat kıyan, Temuriler etiqat kıyan, Amir Temur etibar bergen, Peygamber Aleyhisselam'dan ta avliyalarını Ramzi uyu sifatida Taj Mahal'ını kurgan eken. Ve onun namını Taj Mahal, yani başka kötar yuradigan uluq kişiler, maneviyat pirlarini ruhları kelip, konuk oturadigan joy bo'lsin deb kurgan eken. Bu trajektoriya bo'yicha bitta paralel chiziqda qurilgan ekan. Ka'batulloh, Madinadagi Masjid Nabaviy va Toj Mahal bir chiziqda qurilgan binolar ekan. Demak, bu yangilik sifatida hali ommalashmagan, ko'pchilik e'tiroz bildirsa, ana Shohjahonning kitobidan o'qib olishlari mumkin. Men mana shu 2015-yilda bir Toj Mahalga borish nasib etganda menga ham. Shu bir narsani guvohi bo'ldimki, mana shu joyda o'zim ko'rib, haqiqatan ham haqiqatan mo'jiza. Bu narsani sizlar ham borib ko'rgan bo'lsanglar, biz yo'ldan keyin borib ko'rgan bo'lsak. Butun jahon tarixchilari e'tirof etadi. Endi boyagi bitta gapda qarang. Baribir inson qadri bu juda ham muqaddas bo'lish kerak har jamiyatda. Bir yaxshi gapimiz bor-da, odamlar bor tiriklikda o'lik turdi. Odamlar bor o'liklikda ham tirik turdi. Mana shu inson qurdirgan bizni avlod ota-bobolarimiz, avlod ajdodimiz qurdirgan mana shu Toj Mahal nechi yildan beri mana shu Hindistonni bir nima deymiz? Brend deymizmi, nima deymiz? Ramzi. Ramzi sifatida buyuk ramzi. Buyuk ramzi sifatida kelyapti va undan kelayotgan, daromad Hindistonni ham anchagina byudjetini tashkil qiladi. Juda katta bir narsa. Men o'zim borib o'sha joyda ishonasizmi? Kilometr ochirib navbat. Shunaqa ko'p navbatda turib uni keyin alohida hamma narsa alohida uni tushuntirishga alohida pul olasiz. Nechta odam shu joyda o'zini tirikchiligini o'tkazyapti, oilasini boqyapti. Shu juda ham bir haqiqatdan borsangiz o'ziga tortaveradi Toj Mahal. Hindistonni davlat byudjetiga yaxshigina sarmoya kiritayapti. Bizda ham xuddi shunday. Bizda ham Amir Temur davlatini tasavvur qiling. Amir Temur davlatini ham ochiq osmon ostidagi muzey bular. Yoki mana Ichan qalani oling. 26 gektardan iborat Ichan qala o'sha boshqa UNESCO ro'yxatiga kiritilgan qancha bizda o'sha asor-atiqalarimiz bor. Ayniqsa o'sha Fransiya davlati yoki Yevropa davlatlari juda ham ko'p qiziqishadi Tamarlang davlati, Temurlang davlatiga borib ko'rishni. Ko'rasizmi, bitta odamning qilgan faoliyati yillar davomida uni ham mamlakatini, ham obro'sini, ham qaysir moddiy jihatlarga ta'sir qilib keladi. Xizmat qilyapti. Shu o'rinda shu o'rinda bu muzeylarning u qaysi soha bo'lishidan qat'iy nazar, ochiq osmon bo'ladimi? Kitobat san'ati bo'ladimi, ashyoviy dalillar bo'ladimi, hatto uy muzeylari bo'ladimi. Bu ham juda katta bir davlat uchun, yoshlar uchun juda katta foydaligini ta'kidlashimiz kerak. Uy muzeylari deganingizga haqiqatan ham mutaxassis sifatida sizlar juda yaxshi bilasizlar. Mamlakatimizda ham muzeylarni turlari ko'p, turli muzeylar mavjud. Aytingchi, uy muzeylarini yoshlar tarbiyasiga, milliy qadriyatni davomiyligiga qanchalik ta'sir bor? Bugungi kunda uy muzeylariga juda katta e'tibor qaratilyapti, to'g'rimi? Masalan, men aytmoqchi bo'lsam, Milliy universitet tarix fakultetida muzeyshunoslik fanidan dars o'taman. Darsimiz tugasa, jarayon amaliyotga bog'ishlanadi. 15 kun, 20 kun talabalar bilan muzeylar aylanamiz. Fanlar akademiyasi muzeylarini aylanamiz. Ochiq osmon ostidagi muzeylarda aylanamiz. Qisman uy muzeylarimiz bor. Bir 40 dan ziyod Toshkent, endi Toshkentda bo'lganimiz Toshkentda aylanamiz. Toshkentda qanday uy muzeylar bor? Rassomlarga bag'ishlangan, sharqshunoslarga bag'ishlangan, musiqashunoslarga bag'ishlangan va olimlar haqida ijod qiluvchi shoirlarga bag'ishlangan muzeylar bor. Masalan, musiqaga bag'ishlangan Yunus Rajabiy uy muzeyi, Abdulla Qahhor muzeyi yozuvchilardan, Musa Toshmuhammad o'g'li Oybek uy muzeyi, Ali Navoiyshunos olim. Keyingisi mana Ural Tansiqboyev uy muzeyi. Rassomlarga bag'ishlangan. Shunday muzeylar borib, talabalar bilan borganimizda gidlari tushuntiradi, imkon qadar o'zimiz ham tushuntiramiz. Shoirlarni, yozuvchilarni, rassomlarni hayot faoliyati qiziq. Ular o'ta kamtar yashagan. O'zlari uchun uy muzey qurishmagan, mablag'i bo'lmagan. Ular bor topganiga fantaziyasiga kelgan, ilhom parisi kelganda yozgan, chizgan narsalarini ko'paytirishgan. Ular boylik orqasidan quvmagan. Yani keyingi avlodlar davlat siyosat darajasida ularni ishlarini ommalashtirish, ma'naviy mafkurani rivojlantirish, yoshlar ongida
ma'rifatni yoyish uchun ularga uy muzeylar qurishyapti. Uylarini muzeyga aylantirishyapti. Mana G'afur G'ulom uy muzeyi. Sen yetim emassan degan qo'shiqlari bor, Shumbala degan asarlari bor, filmlarga aylanib ketgan, kinolarga aylanib ketgan shu darajadagi asarlar borki, masalan Oybek yozgan Navoiy asarlari seriallarga aylanib ketgan. Ulardan biz nima olamiz? Ma'naviy oziq olamiz. Navoiy kim bo'lgan? Davri qanday bo'lgan? Bizning allomalarimiz qanday bo'lgan? Masalan Navoiy ham mir, amir, harbiy vazir, ham nizomuddavla, bosh vazir, Husayn Boyqaron davlatining barqarorligiga xizmat qilgan. Uni xizmatlari evaziga Temuriylar saltanati umri uzaygan. Vaqtida xizmat qilganligi uchun shunday natijalarga erishgan, u keyinchalik umrini oxirida ilm-fan ijodga qaytgan. Asarlar yozishga qaytgan. Asarlarini hayot faoliyati ko'rgan natijalarini ilhom parilari orqali ijodiga bag'ishlab yozib qoldirgan. Ular asarlari alohida muzeyda saqlanib kelyapti. Mana shularning barchasi yoshlarni ma'naviy yutuq bo'lishiga katta ta'sir ko'rsatadi, to'g'rimi? Butun jahonni o'ziga jalb qiladi. Yoshi qarini o'ziga jalb qiladi. Undan asarlarni o'qib biz ma'naviy oziq olamiz, ilhomlanamiz. Nahotki biz Navoiycha yozolmasak, Navoiyni hech bo'lmasa tushunmasak, Navoiy davri lug'atlari biz uchun qimmatbaho. O'z davrining lug'atlarida masalan bir so'zni atamani aytsa, bugungi kunda u atama ishlatilmaydi. O'sha davrda atamasiga taalluqli bir narsani topsangiz, Navoiy asarlari lug'atiga qarashga majburmiz. Albatta. Amir Temurda qolgan bir bog' bor. Bog'i Zog'on. Hozirgi kunda zog'di qarg'a deb tushuntishadi. Quzg'un, o'laksaxo'r deb tushunadi. Ye, shoshmay dedim, bog'i Zog'on deganda o'z davrining lug'atiga qarashimiz kerak deb qarasam, Alisher Navoiy asarlar lug'atida zog' degan bu bulbul misol qushish nomi ekan. Zog'izg'on bor-ku. Zog' biz hozir tushuntirishgan qarg'a, quzg'un ma'nosi ma'nosida emas ekan. 600 yildan keyin uni ma'nosi boshqachaga buzilib ketyapti. Hayotda bir bo'lgan voqeani aytaman va shu buni aynan shu uy muzeylar bilan bog'liqligi joyini aytaman qarang, Qo'zog'on. Men Toshkent davlat iqtisodiyot universitetida hozir ham shu yerda kafedra professoriman. Ishlayman. Bundan 10 yilcha oldin muqaddam, 10 yil muqaddam sirtqi ta'lim yo'nalishlarida O'zbekiston tarixidan davlat imtihoni olardik. Borishi mana shu imtihon oldi, nima deydilar, ma'ruza o'tilardi, obzorni leksiyalar, ya'ni o'sha tushuntirish ma'ruzalarini o'tilardi, imtihon oldi o'tilardi. Shunda men o'sha ma'ruza o'tishda bir 2 haftacha, bir hafta o'tilardi bu narsa. O'tish davomida qarayapman, bir yoshim juda bir 50 dan oshgan odam auditoriyada o'tiribdi, 60 ga yaqinlashib qolgan odam. Va vaholanki uni biz suhbatga tortdim o'zim. Darsdan keyin suhbatga tortdim. Yaxshimi siz so'rashdik, boshqa qildik, siz shu o'qiyapsizmi shu yerda? U nechiga kirdingiz? Ha, shu 50 dan oshdim. A nima ish bilan shug'ullanasiz? Men umuman shug'ullanmayman. Men o'zimni katta firmam bor, mol firmalarim bor, boshqa qashqam bor. Juda o'ziga to'q odam. Xo'p, a nima kerak sizga bu institutni bitirib? Men uni aytishib, fikrlashini qarang. Men 5-chi institutni bitirishim dedi. Bu mani 5-chi institut dedi. Buni bitirib men yuridik universitetda ham o'qiyman dedi. Men aytdim, xo'p, nima qilasiz buncha diplom? Nima kerak sizga desam, men dedi, kim uchun o'qiyman bilasizmi dedi. Yuridik universitetda chevaram uchun o'qiyapman. Buni nevaram uchun o'qiyapman dedi. A qanday nima ahamiyati bor? Qarang, odam balki o'sha odam meni eshitib turgandir. Qashqadaryo viloyatidan kelgan odam. Balki agar bu yozuv meni ketadigan bo'lsa, efirga eshitib turgan bo'lishi mumkin o'sha odam. Bo'lgan voqea. Uni nima ahamiyati bor desam, qaysidir nevaram, meni bobom Toshkent davlat iqtisodiyot universitetini bitirgan, qaysidir chevaram yuridik universitetni bitirgan deb shunga intiladi. Demak, men ibrat maktabini yaratyapman. O'zimga ibrat. Uy muzeylarida ham aynan mana shuni ko'ramizda. Uy muzeylarida ibrat maktabi. U yerda ijodkorlar bor, rassomlar bor. Mana Ural Tasdiqboyev buyum. Toshkent shahrida adashmasam 11 ta uy muzey bor edi. Agar Abdulla Qodiriy ochib berdi, 12 ta bo'lmagan bo'lsa. Hozir endi bular 40 dan oshdi deyaptilar, nimagaki bular ziyoratgohlarni ham qo'shyaptilar. Ziyoratgoh ham muzey sifatida, qaysidir avliyoni ziyoratgohi, to'g'rimi? Adashib bo'lmaydi, muzey sifatida shakllangan degan ma'noda qo'yilyapti. Endi aynan mana shu uy muzeyni umuman uyining muzeyga aylantirilishi borgan odam uchun juda katta ibrat. U qanday yashadi? Qanaqa, men o'zimiz ham borib qanaqa holatda ijod qildi? Osoyishtalik, hattoki o'sha o'tirgan stuligacha nimalar qildi? Kimgadir ergashmasa, kimdirga bir intilmasa, odamzod
o'zining yo'lini o'zidan o'zi topib keta olmaydi. To'g'ri. O'zidan o'zi hech kim o'zidan o'zi shakllanmaydi. To'g'ri. Qayerdir, qandaydir kimdir unga sababchi bo'lish kerak. Bu ham qarang qadriyat mana. To'g'ri. Shuning uchun bu muzey bilan qadriyat doim yonma-yon yuradigan bir narsa. Inson qadri. Agar bir yaxshi gap bordi, agar dedi odamzod sayyoramizda yashagan eng qadimgi davrdan boshlab qarang. Foyda va manfaat o'rniga qadr va qadriyatni ustuvor deb bilganida yer yuzining hozirgi manzarasi butunlay boshqacha bo'lar edi. Ya'ni insoniyat ekologik buhronlar, urush xavfi va ma'naviy tanazzul kabi umumbashariy muammolarga umuman aralashmagan bo'lar edi. Ko'rasizmi, bizda qancha ayni ko'pgina ko'rinmaydigan, ayni paytda va eng muhim bo'lgan narsalarni e'tiborimizdan ayrim holatda chetda qoldiramiz. Mana shu uy muzeylarini ham juda katta ibrat yoshlar uchun o'ziga nima deydi, motivatsiya beradi. Nima motivatsiya? Kuch beradi. Kuch beradi. Mana shu shoirning, biz uchun musiqachi Yunus Rajabiyning uy muzeyini madaniyat institutida o'qiyotganlar, konservatoriyada borib o'qiyotgan, yashash sharoitida bevosita tanishsa, bu ergashadi unga. To'g'ri. Mana shunday, hatto undan kamchiliklarini ham o'rganar. Albatta. Mana shu qilgan xatoni men qilmayman. Mana shu erishgan yutuqni yanada rivojlantiraman. Degan bir o'ziga tushunchalarni oladi. O'sha uy muzeylarini har bir jihozlari, o'sha shaxsiy jihozlari orqali o'sha davrni ham anglashimiz mumkin, to'g'rimi? O'sha davr ruhiyatiga tushadi. O'sha davrni ichiga boradi, kiradi o'sha joyda. O'sha uy turibdi mana shunday. To'g'ri. Bu juda ham katta, juda katta tarbiya o'chog'i deb hisoblayman. Juda ham katta tarbiya o'chog'i, juda katta ibrat maktabi deb hisoblayman. Muzeylar haqida gap ketganda, albatta islom muzeyshunosligi, ya'ni Mo'yi Muborak Qur'oni Karim muzeyi tafsirshunoslik haqida ham to'xtalmaslikning iloji yo'q. Keling, shu haqda ham bir qisqacha ma'lumot berib o'tib ketaylik. Toshkentda 89 yildan beri yashab kelaman. Birinchi borgan muzeyim hozirgi O'zbekiston tarix davlat muzeyi. Rosa aylanganmiz Sovet davrida. Unda O'zbekiston tarixiga oid İslomga oid ma'lumotlar umuman bo'lmagan edi. 100%. O'shanda esimda İslomga oid biron narsa ham bo'lmagan. Hozir O'zbekiston tarix davlat muzeyiga borsangiz, birinchi Zangiota maqbaralarining peshtoqlari, Mo'y Muborak masjidining peshtoqlarini ko'ramiz. Birinchi zalga kiraverishda, birinchi etajda. Shu Mo'y Muborak muzeyi qadimdan to hozirgacha o'ziga ahamiyatga daxldor narsa. Bu yerda 19. asırlarda kuruluş başlangıydı Toshkentda. Bir kişi bir köze tilla topib oladi. Bu tillani nima qilishni bilmay, insofli, diyonatli, imonli odam ekan, masjid madrasa quraman deydi. Şu masjid madrasa hozirgi Mo'y Muborak masjid madrasasi. Bu endi tarixiy fakt yoki rivoyat? Tarixiy fakt bu. O'sha hozir Mo'y Muborak masjidi madrasasi hozir muzeyga aylantirilgan Qur'on muzeyi o'sha kishi tomonidan qurilgan. Yonma-yon turibdi. Endi bu muzeyga Usmon mushafi Qozondan keltirildi. Qozondan oldin u Sankt-Peterburgda Ermitajda saqlangan edi. Keyinchalik mustaqillik arafasida Toshkentga keltirildi. Toshkentga keltirilganda O'zbekiston tarix muzeyida saqlangan. Maxsus muzey yo'qligi uchun diniy idoradagi o'sha Mo'y Muborak masjidiga maxsus binoga oynavand devor orasiga maxsus seyfga saqlanar edi. U paytda ochiq emas edi. Keyinchalik mustaqillikda 25 yilliklarda 2007 yil O'zbekistonda Toshkent Islom madaniyat poytaxti deb e'lon qilingan arafada Qur'onshunoslik muzeyi ochildi. Uning devor orasidagi maxsus seyfdan olinib, o'rtaga Germaniyada yasalgan kitob saqlanadigan sarkofag, maxsus sarkofag olib kelinib, uni yozib ochib qo'yildi. Qadimgi Usmon roziyallohu anhu xalifalik davrida o'qib turib, shahid ketgan va uni qoni to'kilgan nusxasi u. Kiyik terisiga yozilgan katta hajmdagi kitob. O'shaning uchun ham Toshkent Islom madaniyati poytaxti degan maqom berildi. Asosiy maqom shu edi, shu asos edi. O'sha Qur'onshunoslik muzeyi tashkil topishi ham o'sha 2007 yil Toshkent Islom madaniyati poytaxti nomi asosida yaratildi. Undan tashqari xonalar ajratildi. Qur'onni 1 santimetrga 1 santimetr hajmdagi lupa bilan o'qiydigan hajmdan tortib va 2 metrgacha hajmga bo'lgan nusxalar yaratildi. 36 kilo tilla sarflangan Habibulla Solih Qattot tomonidan yozilgan nusxasi ham saqlanadi hozirgunda. Har xil tillarda Qur'on tafsirlari
jahon tillaridan 25 ga yaqin tilda tarjima qilingan nusxalar saqlanadi maxsusxonalarda. Qadimdan to o'sha islomdan hozirgacha bo'lgan nusxalar saqlanadi. Demek bu kitoblar bizga islom dinini tushunishda, tafsir ilmini shakllanishda hissa qo'shgan allomalarni ilmini o'rganishda, Xorazon tafsirshunosligi, Mavaraun naql tafsirshunosligini o'rganishda qo'l keladi. Biz masalan İslam Akademiyasida Abul Hasan Mavardiy degan shaxsning Nukat fi Uyunil Tafsiril Mavardiy degan kitobini o'rganyapmiz. Hozirgi kunda bu kishini tafsir ilmiga qo'shgan hissasi nimadan iborat? Tafsirlar turi ko'p. Mavzulari ko'p. Fiqhga bag'ishlanadi, siyosatga bag'ishlanadi, tasavvufga bag'ishlanadi, koinot ilmlariga bag'ishlanadi, aniq fanlarga bag'ishlanadi va hokazo turlari ko'p. Bu qo'limda ushlab turgan Abul Hasan Mavardiyning An-Nukat va Uyun Tafsiril Mavardiy asari siyosiy huquqqa bag'ishlangan. O'z tili bilan aytganda siyosiy fiqhga bag'ishlangan. Qanday davlat boshqarish mumkin degan, davlatni qanday boshqarish mumkin bo'lsa, Qur'onda qanday buyurilgan bo'lsa, shunga shunday joylariga og'riqli nuqtalarga Qur'onga murojaat qilgan va Qur'ondagi shu joylarni kengroq tafsir qilgan. Siyosiy huquqni biz Mavardiydan o'rganganmiz va bu kunda tafsir ilmi asosida huquq konstitutsiyalar shakllanib kelyapti. Hozirgi konstitutsiyalarimiz manbai sifatida Qur'on birinchi o'rinda turadi. Buni konstitutsiyaga olib kirgan odam Abul Hasan Mavardiy hisoblanadi. Tushunarli. Endi shu o'rinda bir yakuniy savol. Bilamiz, bizni mamlakatimizda bugun juda ko'p sohada juda keng imkoniyatlar yaratilgan, xususan muzeylar faoliyatiga ham alohida davlat siyosati darajasida e'tibor qaratilyapti. Keling, mana shu mustaqillik yillaridan keyin, so'nggi yillarda bu faoliyatda qanday bir yangiliklar amalga oshirildi, qandaydir bir tomoshabinga hali yetib kelmagan, mana yuqorida aytib o'tgan ayrim-ayrim yangi ma'lumotlar bor. Shu haqda ham fikrlaringizni eshitsak. Mustaqillik yillarida masalan qaysi davlat siyosatini barqarorligini ta'minlamoqchi bo'lsa, tarixni bir nazardan o'tkazadi. Albatta. Moziyga qarab ish ko'rmoqlik xayrlidir degandek, moziy degan so'zi o'zi ham birinchi o'rinda muzey degan so'z bilan chambarchas joyi ham yo'q emas. Demak, mustaqillik davrining birinchi kunlaridanoq biz muzeylarga e'tibor berishni boshladik. Birinchi mana 96-yilga kelib qurilishi yakunlangan Amir Temur muzeyi, borlari Alisher Navoiy muzeyi, hokazo muzeylar ta'mirlandi, mustaqillik mavzulariga keng e'tibor berildi. Sayyid tuzumini targ'ib qilgan muzeylardan voz kechildi. Butunlay mafkuramiz mustaqillikka qaratildi, ma'naviyatimiz yuksalishiga xizmat qilishga qaratildi. Olimpiya muzeylari, Shon-shuhrat muzeylari qurildi, aloqa muzeylari qurildi. Hozir yaqinda Abdulla Qodiriy uy muzeylari, Chingiz Aytmat uy muzeylari qurilyapti, ishlab turibdi hozirgi kunlarda. Mana planetariya muzeylari, masalan, politexnikaga bag'ishlangan alohida muzeylar ishga tushirildi. Muzeylarimizga bag'ishlangan 1998-yil 1-yanvardan boshlab muzeylar to'g'risida qonunlar ishlab chiqildi. Unda hamma muzeylarni ishlab chiqarish, ma'naviy ma'rifat markaziga aylantirish uchun hamma huquqiy moddalar ishlab chiqilgan. O'sha asosda muzeylar faoliyat yuritadi. Muzeylarni faoliyatida o'zlar mustaqilligi ham hisobga olingan. Ular ishlab chiqaradi, ma'rifat tarqatadi, ma'naviyat tarqatadi o'zlarini harakatlari bilan o'zlarini moliyalashtirishga ham xizmat qilishlari aytib o'tilgandi. Albatta. Keyin bizning bugungi asosiy bosh g'oya ham bordi. Milliy tiklanishdan milliy yuksalish sari degan g'oya asosida ham Toshkent shahrida ham alohida Toshkent shahar muzeyini alohida ochilishi bo'lyapti. O'zimiz ham ishtirok etdik Jannat Hamidovdan shu O'zbekiston tarix xalqlari muzeyining direktori bosh bo'lib. Yoki mana adiblar xiyobonini tasavvur qiling. U ham katta muzey. U ham juda ham katta bir ma'naviyat o'chog'i. Har bitta adibning birorta oliy ta'limga biriktirilishi. Masalan, Muhammadiyda Toshkent davlat iqtisodiyot universitetiga Abdulla Oripovni xuddi shunga o'xshagan Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiya muhandislari institutiga biriktirilishi va ularni aynan shu targ'ibotchi sifatida qo'yilishi. Va yana bitta eng bir muhim bo'lgan narsadan bittasi aynan milliylikni qaytarish. Bekorga muzeylar ko'zgu kelajakka poydevor deyilmaydi. Tarix ko'zgusi va kelajakka poydevor degan g'oya bekorga ishlatilmaydi.
biz yana aytyapmiz, yana qaytar aytishimiz mumkin. Shu 100 marta eshitgandan bir marta borib ko'rgan afzalroq. To'g'ri. Afzalroq. Shuning uchun bu narsa mustaqillik deb, mana so'nggi yillar deylik, mana bu yil mustaqilligimizning 30 yilligi. Aynan mana shu muzeylar hisobida sarhisob qilinsa ham ancha-kancha yutuqlarga erishgan deb hisoblayman. Bejizgi jamiyatimiz muzeylarga katta alohida e'tibor qaratmayapti, to'g'rimi? Muzeylar haqiqatan ham tariximiz ko'zgusi. Biz ildizlarimizni, kelib chiqishimizni, umuman buyuk katta tariximizni muzeylarda saqlanayotgan eksponatlar orqali, ashyolar orqali bilishimiz mumkin. Va bu sohada faoliyat yuritayotgan barcha mutaxassislarga biz omadlar tilaymiz. Sizlarga esa vaqtingizni ayamasdan dasturimizdagi ishtirokingiz uchun minnatdorlik bildiramiz. O'ylaymizki, keyingi ko'rsatuvlarimizda ham sizlar bilan yangi mavzularda yana diydorlashamiz. Qadrli muxlislar, bu O'zbekiston tarixi telekanali orqali doim efir yuzini ko'rib borayotgan mavzu ko'rsatuvi edi. Keyingi ko'rsatuvlarimizga qadar xayr, sog' va salomat bo'ling.